Mutasaddilarning ma'lum qilishicha, kuz qish mavsumiga tayyorgarlik ko'rish jarayonida vazirlik, idoralar va mahalliy hokimiyat organlari bilan birgalikda 3000 dan ziyod ta'mirga muhtoj ko'p qavatli uyni mavsumga shaylash, 131 ta ijtimoiy soha obyektini mukammal va 3000 tasini joriy ta'mirdan chiqarish bo'yicha ishlar boshlangan ekan. Xo'sh, bu vazifalar qay darajada poyoniga yetdi? Odamlarni yana qanday masalalar o'ylantiryapti? Poytaxtimizning Mirobod tumani misolida ana shu savollarimizga javob olamiz. Ishchi guruhning faoliyati jarayonida Mirobod tumanida uyma-uy yurib, 2605 ta xonadon, 1403 ta ko'p qavatli uylar, ijtimoiy soha va boshqa obyektlarning holati o'rganildi. O'rganishlar davomida 1143 ta muammo aniqlangan bo'lsa, ularning 471 tasi 1-sektorga, 139 tasi 2-sektorga, 173 tasi 3-sektorga to'g'ri kelgan bo'lsa, 360 tasi 4-sektorga to'g'ri keldi. Muammo va kamchiliklarni tezkor bartaraf etilishini ta'minlash maqsadida sohaviy idora va tashkilotlardan mas'ullar belgilanib, 97 ta masala joyida bartaraf etildi. Mirobod tumani 1-sektor hududidagi Fayzobod va Oqquy mahalla fuqarolari yig'ini aholisi ancha yillardan beri yong'inchilik mavsumini yuragini hovuchlab kutib olardi. Ko'chalarda irrigatsiya tarmog'i bo'lmagani tufayli yig'ilgan suv to'g'ri uylarga qarab oqardi. O'rganishlardan keyin Beshkent ko'chasining 1 kilometrdan ziyodroq qismida irrigatsiya tarmoqlari o'rnatilmoqda. Kelgusida qolgan joylarda ham ana shunday ishlarni olib borish rejalashtirilmoqda. 506 maktabgacha ta'lim tashkilotida aniqlangan muammolar ham barham topmoqda. Avvalo eski isitish tizimi yangilanib, zamonaviysiga almashtirilibdi. Endilikda bolalar issiqxona xonalarida maroq bilan vaqtlarini o'tkazishadi. 195 maktabgacha ta'lim tashkiloti yozgi o'yingohi esa qaytadan jihozlanib, yangicha ko'rinish kasb etdi. Ishchi guruhi nazorat tadbirlari jarayonida Banokati mahallasida joylashgan 64 maktabgacha ta'lim tashkiloti hududidagi kanalizatsiya quvuridan suv sizib, atrofni chiqindi suv bosayotgani ma'lum bo'lgandi. Hozir mahalliy byudjetdan ajratilgan 103 million so'm mablag' hisobiga 200 metrlik tarmoqni yangilash ishlari olib borilmoqda. Oltinko'l mahalla fuqarolar yig'ini Fitrat ko'chasida joylashgan ko'p qavatli 40A, B, V uylar oldidagi bolalar maydonchasi tekislanib, yangi arg'imchoqlar o'rnatish ishlariga kirishilgan. Bu ishlar yakunlangach, bolajonlar uchun sharoit yaxshilanadi. Furqat nomidagi mahalla fuqarolar yig'ini Yangi zamon ko'chasi 2-uy 1-yo'lagidagi salkam 40 yil oldin o'rnatilgan lift yaroqsiz holga kelib qolgan va aholiga qiyinchilik tug'dirib kelayotgan edi. Endilikda uning o'rniga yangi lift o'rnatildi. Aholining ko'p yillik tashvishi aridi. 2-sektor hududidagi Farovon mahalla fuqarolar yig'ini Afrosiyob ko'chasida joylashgan 14/1, 14/2 va 12 uylar oldidagi 760 kvadrat metr joyga asfalt qoplamasi yotqizildi. Serqatnov yo'l ravon bo'lganidan aholi mamnun. Shular qatori Mavron Nahr mahalla fuqarolar yig'ini Nukus ko'chasi 2-uy oldidagi 400 kvadrat metr joyga ham asfalt yotqizilib, atrofda harakatlanish oson bo'ldi. Shu mahalladagi 89/2 uy oldidagi bolalar maydonchasi ta'mirdan chiqarilib, kichkintoylar ixtiyoriga topshirishga shay holatga keltirildi. Qavatli uyning eskirgan fasad qismi esa ta'mirdan chiqarilmoqda. Tumanda respublika ishchi guruhi vakillari ishtirokida o'tkazilgan majlisda aholi xonadonlari, ijtimoiy soha obyektlarida aniqlangan muammolarni bartaraf etilishi holati har bir obyekt bo'yicha atroflicha muhokama qilinib, qo'shimcha vazifalar belgilab olindi. Yo'l qo'yilayotgan sustkashlik holatlari tanqidiy ko'rib chiqildi. Belgilab olingan vazifalarni o'z vaqtida va sifatli bajarilishini ta'minlash yuzasidan mas'ullar biriktirildi. Xabar berib borayotganimizdek, xalq qabulxonalari tomonidan shu kunlarda poytaxtimiz tumanlari bo'ylab aholi bilan ochiq muloqotlar tashkil etilmoqda. Yashnobod tumanida kechgan muloqotlar jarayonida ham fuqarolar sud, huquq, ijtimoiy, iqtisodiy, kommunal sohadagi masalalar yuzasidan mutasaddilarga murojaat qilish imkoniyatiga ega bo'ldi. Xususan Ma'rifat mahallasida yashovchi Laylo Boltaboyeva tadbirkorlik faoliyatini rivojlantirish uchun kredit olish va shu yo'l bilan tikuvchilikda yangi ish o'rinlarini yaratish niyatida ekanini bildirib, ayni masalada amaliy yordam ko'rsatishlarini so'radi. Uning murojaati nazoratga olindi. Faoliyatini kengaytirish maqsadida munosib joy topib, ajratib berish yuzasidan aniq muddat va mas'ul shaxslar belgilab olindi. 1997 yilda tug'ilgan Risolat Davlatova shu paytga qadar fuqarolik pasporti olmagan. Shu bois uning nogironligini tasdiqlash va nafaqa tayinlash imkoni bo'lmagan. 3-sektorga qilingan murojaatdan so'ng masala atroflicha o'rganib chiqilib, yaqin kunlarda unga pasport taqdim etiladigan bo'ldi. Ommaviy qabullarda 116 nafar murojaatchining masalasi ko'rib chiqildi. 45 tasi yoki 38.7% masala joyida hal etildi. 14 tasi yoki 12% masala yuzasidan huquqiy maslahat va tushuntirish berildi. 57 tasi yoki 49.2% masala nazoratga olindi. Ommaviy qabullar poytaxtimiz tumanlari bo'ylab davom etmoqda.